O'zto'qimachilik sanoati uyushmasi va tarmoq korxonalari ishtirokida ochiq muloqot tarzida kengaytirilgan yig'ilish bo'lib o'tdi. Unda tarmoqda 2017-2021 yilda erishilgan natijalar va kelgusi yillardagi rivojlanish istiqbollari muhokama qilindi. Ochiq muloqotda dastlab to'qimachilik va tikuv trikotaj tarmog'i korxonalarining ishlab chiqarish va eksport ko'rsatkichlari tahlili, paxta tolasi va kalava ip bilan ta'minlanish, mahsulotlar eksporti bilan bog'liq masalalar, yangi qabul qilingan huquqiy hujjatlar bilan kiritilgan preferensiyalardan foydalanishdagi muammolar kun tartibida bo'ldi. Shuningdek, to'qimachilik va tikuv trikotaj tarmog'i korxonalarining 2022-2026 yillarda rivojlantirish strategiyasi taqdimoti va tahlili sanoat vakillari ishtirokida muhokama qilindi. Asosiy maqsadlardan bittasi bu yerda to'liq zanjir tadbirkorlarni yig'ish edi. Ya'ni o'sha klaster, ipkalavachi va tayyor mahsulot va bo'yoxona tadbirkorlari va shular tashkilotlar to'liq yig'ildi. Hozirgi kunda juda dolzarb muammo bor. Pandemiyadan keyin bu oxirgi 1,5 yilda quvvatlar to'liq ishlamagandan keyin dunyoning talabi to'qimachilik sanoat mahsulotlari keskin ravishda ko'tarilib ketdi. Prezidentimizning selektorlarida klasterlarga berilgan imkoniyatlar va uning negizida chuqur qayta ishlashni to'liq rivojlantirish maqsadlari qo'yildi. Bugun biz aniq muammolarni, ya'ni bo'yoxona va tikuv sexlaridagi muammolarni bilib, ular bilan ikkalavachilar bilan birgalashib bitta bir taklif va yechimlar bilan munosabatlashdik. Komissiyaga biz o'z uyushma nomidan takliflarimizni olib chiqamiz. O'tgan davrda erishilgan yutuqlar tahlil qilinadigan bo'lsa, bugungi kunda sohada 7000 dan ziyod korxona faoliyat ko'rsatmoqda. Tarmoq korxonalarining 2016 yildagi ishlab chiqarish hajmi 12.6 trillion so'm bo'lgan bo'lsa, 2020 yilning yakunida bu ko'rsatkich 3.4 barobarga o'sib, 44 trillion so'mni tashkil etdi. To'qimachilik va tikuv trikotaj mahsulotlarining eksporti sohasida 2016 yil yakuniga ko'ra 308 ta korxona tomonidan dunyoning 43 davlatiga 681.1 million dollarga teng to'qimachilik mahsulotlari eksport amalga oshirilgan. Bunda qo'shimcha va yuqori qo'shilgan qiymatli mahsulotlar ulushi 40% tashkil etgan. 2020 yil yakuniga ko'ra 1271 ta korxona tomonidan dunyoning 72 davlatiga jami 1.9 milliard dollarga teng, joriy yilning 9 oy davomida esa 2.1 milliard dollarlik mahsulot eksporti amalga oshirildi. Koronavirus ko'pchilik bir muammo sog'lig'ida muammo tug'dirdi va shu jumladan iqtisodiyotni sog'lig'iga ham juda katta zarar yetkazdi va bu butun dunyoda normal bir holatni buzib yubordi va shu jumladan tekstilda ham. Bir tarafdan ya'ni tekstilda bir qismi uchun yaxshi bo'lishi mumkin, masalan paxtani dunyoda kotirovkasi keskin o'sib ketishi, O'zbekistonda va shu jumladan boshqa davlatlarda ham kalava ipi narxini keskin oshishiga olib keldi. Tekstil sohamizda bir qancha qayta ishlovchi korxonalar bor, ya'ni kalava ipidan tayyor mahsulot ishlab chiqaramiz, mato ishlab chiqaramiz. Mana yurtboshimiz tarafdan bir qancha hozirgi oxirgi kunlar ichida mana klasterchilikka ip bo'yicha ham, tayyor mahsulot bo'yicha ham bir qancha qarorlar chiqishi kutilyapti. Biz masalan tayyor mahsulot ishlab chiqaruvchilarga moliyaviy yordam berish imkoniyati ko'zda tutilyapti. Hammamiz umid qilamiz, mana shu narsalar amalga oshiriladi. Tadbir davomida bugungi kunda sohani rivojlantirishga qaratilgan ustuvor yo'nalishlar sifatida eksportni keskin oshirish, milliy va xalqaro brendlarni rivojlantirish, investitsiyalarni o'zlashtirish, innovatsion mahsulot ishlab chiqarishni qo'llab-quvvatlash, klaster sohasida kooperatsiyani rivojlantirish, standartlashtirish va sertifikatlash tizimlarini joriy etib borish muhimligi qayd etildi. Bundan tashqari, kadrlar tayyorlash tizimini takomillashtirish, buning uchun Koreya, Turkiya, Xitoy, Bangladesh oliy ta'lim muassasalari filiallarini tashkil etish hamda sohani boshqarishda axborot-kommunikatsion texnologiyalarni rivojlantirish kabi vazifalarni amalga oshirish zarurligi ta'kidlandi.